Assalomu alaykum. Men Jamshid Muslimov. Nizomul Mulkning siyosatnoma yoki Siyarul Muluk deb atalgan kitobini o'qib tahlil qilamiz. 7-chi faslga keldik. Faslning nomi Omil u qozi va rais hollari va siyosat shartlari haqida. Matn. Podshoh har bir shaharda kim hokim ekanini Din işlerige ular qanday münasibette bo'layotganlarini, Alloh taolodan qo'rqishlarini, g'arazgo'y emasliklarini bilishi kerak. Hokimga bu shahar va nohiyaning tinchligi unga topshirilganini aytish lozim. Xudoy taolo bizdan nimani so'rasa, u dunyoda biz ham sendan shuni so'raymiz. Sen omil u qozi Shahnayu muhtasib raiyatining kattayu kichigi ahvolini bilib olib, haqiqatni ochiq yo yashirin bizga ma'lum qilasan. Biz esa ularga nima ravo ko'rsak shuni buyuramiz. Kim shunday sifatlarga ega bo'lib shu so'zlarni qabul qilmasa, uni bo'shatib boshqa amal berish man etiladi deb ta'kidlash zarur. Demak, bu yerda asosiy prinsip shunaqaki, birinchidan axloqiy kriteriyalar bo'lish kerak tayinlanayotgan mansabdorlarda va ularning mana shu axloqiy holatlaridan podshoh xabardor bo'lish kerak. Bu degani ularni doimo kuzatib borish kerak degani. Va shuningdek ularning bo'yniga yuklatilayotgan narsa shunaqa narsa bo'lishi kerakki, bu Xudo taolo so'rayotgan, talab qilayotgan narsa bo'lishi kerak. Ya'ni o'z vazifalarini vijdonan bajarish, adolat tamoyillariga zid yurmaslik, teskari yurmaslik, zulm qilmaslik, qonun qoidalariga muvofiq ish tutish. Demak, mana shu barcha mana shunday ishlar ezgulik va bu ezgulik Xudo tomonidan amr qilingan deb qabul qilish ya'ni hokimlar mansabdor shaxslar o'z vazifalarini bajarar ekanlar ular nafaqat shunchaki podshohning ko'rsatmasini yoki mana shu lavozimda ko'zda tutilgan vazifalarni bajarish balkim Xudoning buyrug'i ekanligini unutmaslik aytilyapti va shuningdek e'tibor berilsa bu gap birinchi marta aytilayotgani yo'q, boshqa joylarda ham uchradi. Xudo mendan nima so'rasa, men sendan shuni so'rayman degan gap. Juda qiziq prinsip, demak, podshohlikni Xudodan olgan. Turli xil sabablarga ko'ra, bu meros o'tdi yoki qurol bilan olindi, bu nimadir bo'ldi, ish qilib bu narsa baribir Xudodan olindi deb Xudodan berildi deb hisoblanadi, lekin Xudo berganda unga balo qilib berdimi? Unga ya'ni ertaga og'ir shu jinoyat yoki ish qilib jinoyat sabablimi yoki nomunosiblik sabablimi shu berilganda uni do'zoxga qarab ketishiga sabab bo'lishlikmi yoki bu shu podshohning missiyasimi, Xudo rozi bo'ladigan missiyasimi, bu narsa faqat va faqat qilayotgan ishlari, amrlari, hukmronliklari qanchalik bu mana shu Xudoning Xudoga ma'qul keladigan ishlarga muvofiqlik bilan o'lchanadi. Endi shu narsalarni muvofiqlikni hosil qilish uchun amir mana shu vazifalarini vakolatlarga bo'lib boshqa mansabdorlarga topshiradi. Chunki podshoh mas'ul mana shu mamlakat yurt uchun undagi bo'layotgan ham ibodatlar uchun ham o'zaro ijtimoiy ishlar masalasida podshoh Xudoni oldida bevosita mas'ul. Demak, podshohning ishi shu narsani ta'minlash, lekin podshoh inson, bitta o'zi, bir o'zi bu narsani yakka o'zi bajara olmaydi. Nima qilish kerak? Demak, bu ma'lum bir vazifalarni vakolat orqali
taqsimlash kerak. Munosib odamlarga shu ishni qila oladigan, bilimi bor, ilmi bor va axloqan sog'lom odamlarga shu ishlarni topshirish kerak. Ya'ni vakolat qilish kerak. Delegirovaniye deyiladi, delegation deyiladi ingliz tilida. Va shu topshirish degani tashab qo'yish degani emas. Va shuni qanchalik ijro etilyapti, to'g'ri amalga oshyapti, bu ishlar, bu vazifalar shuni ham kuzatish kerak. Chunki topshirib qo'yish bilan mas'uliyat bo'ynidan, podshohning, rahbarning bo'ynidan ketib qolmaydi. Keyingi mas'uliyat bosh topshir, ya'ni shu taqsim vazifalar taqsimotidan so'ng keyingi keladigan vazifa bu mana shu taqsimlangan vazifalarning qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri amalga oshayotganligini nazoratga olish vazifasi podshohda qoladi. Va mansabdorlar ham, vazirlar, hokimlar, qozilar ham o'z navbatida o'z vakolatlaridan ma'lum bir qismini yordamchilariga, muavinlariga va pastroq tabaqadagi shu rahbarlarga va ijrochilarga taqsimlanadi. Mana shunday iyerarxik piramida shaklidagi iyerarxik struktura Nizomul mulkning davlati mana shunday. Tushunyapsiz-a? Mana shu podshoh bo'yniga yuklatilgan vazifa piramida shaklida pastga qarab taqsimlanadi. Lekin yana qaytarib aytamiz, o'sha taqsimlangandan keyin bo'ldi mana u ishni ta'limni ta'lim vazirga topshirib qo'ydi. Harbiy ishlarni lashkar boshlarining kattasiga topshirib qo'ydi. Qozilar vazifasini qoziy quzzotga topshirib qo'ydi va hokazo va hokazo va hokazo shu bilan borib yallo qilib haramda yoki ovda yoki ash ishratda vaqtini o'tkazsa bo'ladi degan emas. Yo'q, u keyingi vazifasi ishni qanchalik to'g'ri bajarilayotganligini kuzatish. Ana endi bu ishlarni qanchalik to'g'ri bajarilayotganini kuzatishni o'zi ham informatsion tizim, ya'ni birinchi tizim vazifalar vakolati taqsimoti bo'lsa iyerarxik strukturada va ikkinchi qismi informatsion axborot almashinuvi anaqasi sistemasi tizimi axborot pastdan yuqoriga ko'tarilish kerak. Chunki vazifa menejmentda qoida bor-ku. Ish rejalanadi, maqsad qo'yiladi, ish rejalanadi, bajaruvchilarga topshiriladi va bajarilishi nazorat qilinadi. Nazorat nima degani? Nazorat bu andozada belgilab qo'yilgan ish reallikda, voqelikda qanday amalga oshayotganligini, qanday amalga oshayotganligini solishtirma qilish. Mana shu solishtirmada biz nima ko'ramiz? Biz farq ko'ramiz. Albatta farq bo'ladi. Bir narsa vazifa qilib yoki reja qilib yozib qo'yilgandan keyin xuddi andozadek amalga oshishi qiyin narsa. Ayniqsa ijtimoiy ishlarda, ayniqsa siyosiy, ayniqsa harbiy ishlarda bu ishlab chiqarish jarayoni emas, bu moddiy ishlab chiqarish jarayonida standartlarni belgilab uni amalga oshishini bir standart bilan kuzatish mumkin. Lekin odamlar bilan, siyosat bilan bog'liq bo'lgan narsalarda, ijtimoiy vaziyat bilan bog'liq bo'lgan narsada qiyin. Demak, baribir farq bo'ladi, bu normal. Endi bu farq plus tomongami, minus tomongami yoki qanaqadir bir neutral farqmi, bu boshqa masala va shu farqini bilish bilimi mana shu reallikdan, ya'ni berilgan reja yoki vazifa yoki andoza bilan voqelik to'qnashganda xuddi uchqunga o'xshab paydo ikkita tosh urilganda uchqunga o'xshab paydo bo'lgan ma'lumot, ya'ni solishtirmadagi shu farq ma'lumoti bu axbor foydali axborot bo'ladiki, bu yana shu bajaruvchilar uchun, ijrochilar uchun va ularning rahbarlari uchun to'g'ri qaror qabul qilish uchun zaruriy ma'lumot, axborot bo'ladi. Chunki qanchalik bu u yoki bu rejaga o'zgartirish kiritish yoki kiritmaslik haqidagi qaror qabul qilish uchun
bo'layotgan vaziyatdan axborot bo'lish kerak va bu axborot o'zining mazmuniga qarab, detalligiga qarab, vazniga qarab rahbarlar tomon tepaga qarab boradi va tepada ham mana shu oxir oqibat podshohga statistika ko'rinishda yoki hisobotlar ko'rinishda yoki bevosita kuzatish shaklida turli xil shaklida axborot yig'ilishi mumkin va yoki u axborot yana tahlil qilib bir hisobot shakliga kirishi mumkin. Oz bu tafsilotlarga kirmaymiz. Muhimi podshohning qo'liga ham podshohlik darajasiga munosib foydali axborot kelib tushadi va shuni asosida u yana keyingi qarorlarini chiqaradi va uning qarorlari xuddi shu xudo bilan uning o'rtasidagi bo'lgan ahdga muvofiq bo'lish kerak. Ya'ni bu qarorlar andoza, reja, vazifa shaklida yana quyi darajalarga tushiriladi. Mana shunday struktura, mana shu iyerarxik piramidal struktura tarkib shuning uchun ham Nizomul mulkining davlat tizimida davlat tizimi o'ta markazlashgan tizim. Bu federalizm emas, ya'ni iqta feod qilib berilgan joylardagi feodallar, boshliqlar mutlaq hukmron emas. U mulk istagan vaqtda podshoh yana tortib olishi mumkin. To'g'ri, u keyingi farzandlariga meros bo'lib o'tishi mumkin yoki umuman meros qilib o'tmasligi ham mumkin. Podshoh bitta qaror bilan boshqaga topshirib yuboradi yoki o'sha hudud, o'sha mulk ga voliy jo'natiladi. Endi voliy u yer faqat shunchaki bir amaldor, nazoratchi va ijroni ta'minlovchi bir amaldor bo'ladi, gubernator bo'ladi. Yoki bu hozirgi zamondagi merlarga yoki shu hozir hokimlar deymiz, ularga o'xshaydi. Nima bo'lganda ham oxir oqibatda butun boshli mulk davlat barcha hududlari bilan podshohning tasarrufida, qaramog'ida, uning mas'uliyatida. Bu mana shunday monarxik tizim. Yana shu juda muhim joyi shu Xudo taolo bizni nimadan so'rasa, sen omil qozi shahnayi muhtasab muhtasib rayatning katta kichigi ahvolini bilib olib, haqiqatni ochiq yo yashirin bizga ma'lum qilasan. Mana shu axborot almashinuvi prinsipi. Bu axborot bu rasmiy hisobotlar ko'rinishda bo'lishi mumkin yoki maxfiy ko'rinishdagi bo'lishi mumkin. Endi mana shu vazifani bajarish va axborot almashinuvi masalasida sustkashlik qiladigan bo'lsa, demak, bunday odam mutlaqo davlat ishiga loyiq emas. Albatta, u vazifalarida qandaydir bir xatolarga yo'l qo'yishi mumkin, bilimi yetmasligi mumkin. Biz boshqa boblarda ko'rdikki, Nizomul mulk tavsiya qiladigan narsa bu ularni bilimini oshirish, tarbiya qilish deydigan bo'lsak, lekin mutlaqo mana shu prinsiplarni, vazifalar, vakolatlar taqsimoti prinsipini tushunmasa va axborot ta'minotini ga rioya qilmasa, bu nafaqat bu o'zining mansabidan, balki butun boshli davlat tizimidan chiqarib tashlanishi kerak bunday odam. Borsin boshqa xususiy ishlar bilan shug'ullansin, lekin davlat odamga mana shunday tamoyillarni tushunmaydigan odam o'ta xavfli odam bo'ladi, chunki hech narsani o'rganmaydi, baribir hech narsani tushuntirib bo'lmaydi bunaqalarga. Bo'ldi shu nazariy qismi, 7-chi faslning nazariy qismi shunda tugaydi. Endi hikoyatlarni o'qimayman dedim-u, o'qishni so'rashdi. Mayli, yana harakat qilib ko'raman, chunki men bu hikoyalarni o'qiganim shaxsan menga yoqmayapti. Men tavsiya qilaman sizga, shu kitobni topib o'zingiz o'qing, ayniqsa shu 7-chi faslda hikoyatlar ko'p va bu hikoyatlar juda qiziq, ayniqsa bir bevaqt aytilgan azon hikoyasi juda ham qiziq yozilgan. Shu joyda to'xtab o'zingiz o'qishni tavsiya qilaman, lekin baribir o'qing deganlar uchun men o'qib beraveraman. Bu hikoya eshitib
idish tovoq yuvish yoki ovqat pishirish yoki avtomobil haydab yurish bir qulay bo'lgan. Kim shu narsani istaydiganlar bo'lsa podcast qilib eshitishlari mumkin. Orada nazariy joylari chiqib qolsa albatta men sharhlab o'taman. Endi kichkina hikoyat bor bu yerda Abdulloh ibn Tohir degan odam haqida. Shu aytib o'tishim kerak, matnda xatolarni ko'ryapman. Mana shu kichik hikoya ham g'alati tarjima qilingan va men shu 53 1953 yilda nashrda Moskvada Fanlar Akademiyasi nashriyotida chiqqan ruscha tarjima qilishga majbur bo'ldim. Inglizcha matnni ham topib qarashga to'g'ri keladi shekilli. Bu joyda g'alati tarjima qilingan, umuman to'g'ri ma'no chiqmaydi, lekin men ruschaga qarab tushundim keyin nimaligini. Yani ben Fors dilini bilmiyorum, Arap dilini hem cüde cüde hem bir az bilemem. Asıl metinge karalmadı, karaganım bilen beraber teşhir almayayım bu narsanı. Şunun için Rusça tercüme ve İngilizce tercümeye hem müracaat kılıp duramayın. Kudu Nietzsche'nin Zerdüşt Tavallası podcastları gibi okşap. Bana şu küçükini koyayım. Bana aytadılar ki Abdullah İbn Tohir degan bir odil amir o'tgan ekan. Uning qabri Nishopurda bo'lib, biz uni ko'rib ziyorat qilganmiz. Odamlar ham kelib ziyorat qiladilar va hojatmandlarga Xudoyi Azza va Jalla yordam qilar va amir porsolaru zohidlarga dunyo moliga hojatlari bo'lmagan g'arazsiz kishilarga amallar berar ekan. Shunda ular haq yo'li bilan boylik topib, rayiat ham ranju azoblariga giriftor bo'lmas ekan. Tushunarsiz oxirgi qismi. Endi ben tarjima qilganimda shu narsani ko'rdimki, shunaqa Abdulloh ibn Tohir degan Nishapurda shunaqa bir amir bo'lgan. Unga u odamga nisbatan bo'lgan munosabat xuddi avliyolarga bo'lgan munosabatdek ekan. Aslida u hech qanaqa sufiy emas, darvesh emas, amir mansabdor odam, lekin odamlar unga shunday hurmat bilan eslasharkan, ziyorat qilisharkan uni qabrini va ana undan keyin Abdulloh ibn Tohir qanday odam bo'lganligi haqida gap ketadi. O'zbekcha tarjimada bunaqa ma'no chiqmaydi. Ruscha tarjimada aytilganki, u odam juda bir yaxshi e'tiborli bo'lgan, xalqi e'tiborli bo'lgan va shu ibodatli zohid odamlarga yaqinroq bo'lgan doimo. Ular bilan yaqin bo'lgan. Yaqin degani ular bilan muloqot qilib turgan. Va mansabdor tanlashda juda bir ehtiyotkor ekanki, molga hojatlari bo'lmagan va g'arazsiz kishilar yoki u yetarli moli bor, ko'zi to'q deganida, ko'zi to'q yoki umuman dunyoga qiziqmaydigan odamlarni o'ziga olib, ularga mana shunday odamlarga amallarni vakolat qilib berar ekan va buning natijasida bu odamlar va xalq ravnaq topib bir yaxshi hayot kechirishgan ekan uning shu amirligi davrida. Ya'ni va iztiroblar, azoblar, turli xil baloyi ofatlar bo'lmagan ekan. Mana shunday boshqaruvning natijasida hikoyat tugadi. Birinchi hikoyat tugadi. Ikkinchi hikoyatda mana o'qiyman matnni. Shu ma'noda Bu Ali Daqoq bir kuni Xuroson hokimi va lashkar boshisi bo'lgan Abu Ali Ilyos huzuriga keladi. Abu Ali latif va fozil kishi edi. Bu Ali Daqoq uning oldida tiz cho'kadi. Abu Ali deydi: "Menga maslahat ber. Yo Amir, bir narsani so'rayman. Javobini to'g'ri berasanmi?" "Beraman. Menga aytchi, zarni yaxshi ko'rasanmi yoki raqibni?" Ruscha tarjimada düşmanını, tillani yaxshi ko'rasanmi yoki düşmanınımı deyapti. Tillani, zarni yaxshi ko'raman. Unda bunisi qandoq bo'ldiki, yaxshi ko'rgan narsangni shu yerda qoldirib, narigi dunyoda esa yaxshi ko'rmaganlaringni olib ketasanmi?
Abu İlyas ko'zlariga yosh to'ldirib dedi. Menga juda yaxshi pand nasihat berding. Buning foydasi mening g'aflat uyqusidan uyg'otganing bo'ldi dedi. Sal tushunarsizroq suhbat bu g'alati tillanimi yoki dushmanimi? Tillani afzal ko'raman. Afzal ko'rgan narsang bu dunyoda qoladi. Lekin narigi dunyoga dushmanlaringni olib ketasan. Nima degani bu dushmanlaringni olib ketasan? Buning mazmuni keyingi hikoyatda ochiladi, lekin hozirdan sal tushunsa bo'ladiki, dushmaning degani kimlardir norozi qilib ketasan va bu norozilik sening ketingdan oxiratga ham boradi demoqchi. Keyingi hikoyat. Hikoya qilinadiki, Sulton Mahmud G'ozining qiyofasi xunuk, yuzi tortilgan, bo'yni ozg'inu uzun, burni cho'ziq va o'zi ko'sa ekan. Doim may iste'mol qilinishdan yuzi sariq ekan. Otasi Sabuk Tegin olamdan o'tgandan keyin podshohlik taxtiga o'tirgach Hindiston uning qo'l ostida qoladi. Bir kuni u ertalab o'z maxsus hujrasida namoz o'qish uchun o'tiradi. Oldiga oyna va taroq qo'yilgan bir qul ham xizmatga hozir edi. Vazir Shamsul Kifot Ahmad Hasan hujra eshigidan kirib salom beradi. Shoh boshi bilan o'tirishga ishorat qiladi. U Mahmudning yoniga o'tiradi. Mahmud namoz o'qib bo'lgach, jomasi, quloqi va etigini kiyadi. Oynaga qarab, o'z yuzini ko'rib tabassum qilib dedi. Bilasanmi, dilimdan nima o'tdi? Vaziri javob beradi. Shohim yaxshiroq biladi. Odamlar meni yomon ko'radi deb qo'rqaman, chunki chiroyli emasman. Odamlar odatda go'zal yuzli shohlarni yaxshi ko'radi. Endi men nima qilishim kerak? Va vazir javob beradi. Oltinni dushman deb bil, shunda odamlar seni o'zlariga do'st tutadi. Ya'ni shunga o'xshagan yoki hadis yoki hikmatli gap bor edi, unda aytiladiki, odamlarning qo'lidagi narsaga da'vo qilma, shunda odamlar seni yaxshi ko'radi degan ma'noda bir hikmatli gap o'qigan edim. Shunga bir mos kelyapti. Mahmudga bu javob yoqib tushadi va bu so'z tagida ming ma'no bor deb qo'yadi. Mahmud xayr va saxovat bilan taom yeyishga qo'l uradi va odamlar uni yaxshi ko'rib maqtaydilar. Unga buyuk ishlar va xazinalar nasib qiladi. Sumanotga borib uni zabt qilib qaytadi. Samarqand, Iroqni ham qo'l ostiga kiritadi. Bir kuni Mahmud Ahmad Hasanga aytadi. Men oltin u kumushdan qo'l tortdim u ikki olam ham qo'l ostimga o'tdi. Dunyo boyligini hech narsa deb bildim u ikki jahonda aziz bo'ldim. Ya'ni bu yerda aytilmoqchi bo'lgan narsa shuki, tillani yaxshi ko'rish, boylikni yaxshi ko'rish bu tabiiy narsa, har bir odamga narsa va bo'lib ham podshohlarga ham bu narsa xos. Lekin podshohlarda mana shu tillani orttirishda imkoniyat ko'proq bo'ladi va shu tillani ketidan quvib, oltinni, boylikni ketidan quvib, ular o'z vazifalariga xiyonat qilishadi. U korrupsiyaga, fasodga yo'l qo'yishadi. Va shu bilan nima bo'ladi? Davlat barbod bo'ladi. Adolatning o'rniga zulm bo'ladi. Ravnaq rivojlanishi o'rniga fasod bo'ladi. Rozilik o'rniga avom o'rtasida norozilik bo'ladi. Albatta, bundan Xudo ham norozi bo'ladi. Demak, bundan yechim nima? Bundan yechim shuki, boshqa odamlarga xos bo'lmagan narsani qilish. Boshqa odamlarga xos bo'lmagan narsa o'zini nazorat qilish kerakki, o'zini boylikka nisbatan parxezkorlikda ushlash kerak. Shundoq ham boylik o'zi qo'l ostida, u podshoh bo'lgandan keyin resurslarga, zaxiralarga uni bir qo'lini uzatsa yetadi. Demak, u nima qilib bo'lsa ham shu qo'lini uzatsa yetadigan narsaga yoki uzoqroq bo'lsa ham ba'zi bir harakatlar bilan kiritsa bo'ladigan narsaga sovuqqonlik bilan qarashni o'ziga vazifa deb bilish kerak. Mana shunda u o'zining bevosita podshohlik, amirlik yoki sultonlik vazifalarini, bushlarini ado eta oladi va buning orqasidan o'sha boylik o'zi, shu xazinasida boylik o'zi ortib ketaveradi. Bu o'zi
ijtimoiy fenomen bu albatta Allohdan rizq baraka deymiz lekin bu narsani Nizomul Mulk asarini boshida ham aytgan bu narsani Ibn Xaldunda ham ko'rsa bo'ladi agar u yoki bu mamlakatda xalq farovon yashasa qachon farovon yashaydi qachonki adolatni ko'rsa adolat hukmron qilsa o'zaro ijtimoiy savdo ishlab chiqarish muomalalari munosabatlari sog'lom kechadi. Sog'lom kechganda odamlarning ko'zi to'yadi, boyligi ortadi va shunga munosib soliqlar ham to'ladi va xazinani to'ldiradi. Agarki odamlarning boyligiga tajovuz qilib, ko'z olaytirib ularning mulkini tortib olinadigan bo'lsa, Nizomul Mulk asarining eng boshida shu narsani aytib o'tdi. Oxir oqibatda bu xalq qochib ketadi. Bu mamlakatni tashlab boshqa amir, boshqa podshohning yurtiga ko'chib ketadi yoki yashira boshlaydi mulkini. Va oxir oqibatda xazina bo'shay boshlaydi. Uni ustiga boshqa korrupsion jarayonlar ishga tushib ketadi, amaldorlar. Chunki eng boshi buzilgan bo'lsa, bu yo amaldor pog'onalari hammasi aynib ketgan bo'ladi, hammasi aynib ketadi. Shu bilan birga mana shu systemic loop deyiladi, tizimli sirtmoq ish, salbiy tizimli sirtmoq ishga tushib, zulm barakani ketkazadi, barakaning yo'qligi yana zulmni va hokazo borgan sari spiral pastga qarab, tubanga qarab ketaveradi. Agarki podshoh o'zini parxez qilsa, mol dunyoga ko'z olaytirishdan o'zini tiyishdan parxez qila oladigan bo'lsa, u o'zining vazifalarini bajarsa, o'z-o'zidan shu xazina o'zi to'lib boraveradi. Odamlarda ham boylik ortadi, xalqda va xazinada ham ko'payaveradi. Va hikoyaning davomi. Sulton degan nom hali u paytda yo'q edi. Islom olamida eng birinchi bo'lib sulton nomini Mahmud o'ziga olgan ekan. O'zi sulton so'zi albatta arab tilida mavjud. Bu narsa Qur'onda ham keladi. Sulton degani eski ma'nodagi imperator. Hozirgi ma'nodagi imperator imperiyaning podshosi degan ma'noda tushuniladi. Lekin imperiya imperator degani dastlabki vaqtlarda imperator degani katta qo'mondon, katta lashkarboshi degani. U qo'mondon shunchaki lashkarboshini lashkarlarni boshqaruvchisi emas, balkim uzoq davom etadigan katta urush kampaniyasiga kompaniyasiga rahbarlik qiladigan odam imperator deb atalgan. Xuddi shu ma'noda sulton so'zi ham ishlatilgan. Eslasak, shu Baqara surasida keladi. Davud alayhissalom davridagi Banu Isroil bir payg'ambarga, Davud alayhissalomga emas, boshqa payg'ambarga aytishadiki, biz mana shu dushmanlar bilan urushimiz uchun bizga sulton kerak dedi. Xudodan so'rab bizga sultonni tayinlab ber dedi. Sulton deilganda bu yerda mana shu urush kampaniyasini olib boradigan tushunilgan. Keyinchalik u podshoh ma'nosida, lavozim ma'nosida qo'llanilgan va Nizomul Mulk bu yerda tarixchi rolida aytayaptiki, birinchi bo'lib mansab yoki lavozim yoki daraja ma'nosidagi sulton nomini mana shu podshoh Sulton Mahmud G'oziy olgan ekan. Shundan sulton nomini Mahmud o'ziga olgan ekan. O'ziga olgandan keyin formal rasmiy suratda u xalifaga bo'ysungan, o'sha paytdagi xalifaga. Demak, xalifalar ham bu narsaga izn berishgan. Shundan bu sunnat bo'lib qoldi. Bu yerda albatta sunnat deilganda odat an'anaga aylandi. Demak, amirlar bor. Amir shu vazifa xalifa tomonidan belgilangan mansab lavozim va amirdan ham yuqoriroq pog'ona bu sulton ekan. Chunki oddiy amirlikdan balarroq, chunki Mahmud G'oziy Iroqni oldi, Samarqandni oldi, Hindiston uning qaramog'ida, Xuroson uning qaramog'ida. Endi hozirgi zamonga yaqinroq bo'lgan ma'no imperatorga
o'tdi u imperator endi bu qo'l ostida imperiya. Albatta u imperator bo'lgani bilan u shu o'sha vaqtdagi xalifalik tarkibidagi imperator. Shundan so'ng bu sunnat bo'lib qoldi. U xudoni sevuvchi va ilmning do'sti, odil, javon mard va uyg'oq, pokdin va g'ozi shoh edi. Ya'ni u qanday shoh edi? Bu yerda yana ko'ryapmizki, muhim jihat nizomul mulkning podshoh haqidagi ideali. Podshoh bu taxtda o'tirib olib hukmronlik qiladigan emas. Albatta, ideal podshohda aslzoda jangchilik elementi bo'lish kerak. Chunki aslzoda jangchi u tizimdan, sistemadan tashqarida tura oladi. Tizim unga bo'ysunadi va u tizim ichida emas. Albatta, tizimni ichida ham, ichiga ham kirib qolishi mumkin. Eslab o'tdikki, unga birov shikoyat qilib kelsa, boshdan tojini yechib, taxtdan tushib, qozilar oldiga o'tirgan. Qadimiy shu jangovar aslzoda askar Iron podshohlarining ananasida shu narsa bo'lgan va Nizomul Mulk shu xuddi shunday yondashuvni Malik shohga va uning keyingi shu shahzodalari, nabira shahzodalariga shu narsani tavsiya qilyapti. Ya'ni u odam taqvodor bo'lish kerak, ilmning do'sti, ilm bilan doimo yaqin bo'lish kerak. Odil bo'lish kerak, mard inson bu, uyg'oq bo'lish kerak. Uyg'oq degani g'aflatga cho'kib ketish kerak emas, chunki podshohga juda oson g'aflatga tushib qolishi juda ham oson. Shu Nizomul Mulkning bir hikoyasida ham bildik, vaziri azam sultonni aysh ishratga ko'mib qo'yib, botirib o'zi nihoyatda talantli odam bo'ladi u vazir, lekin barcha rasvo ishlarni podshoh g'aflatdaligidan foydalanib qilib tashlaydi va mamlakatni jar yoqasiga olib kelib qo'yadi bu o'sha bir razil vazir. Bunday narsa yo'lga qo'ymaslik uchun podshoh uyg'oq bo'lish kerak va albatta pokdin va g'ozi shoh. G'ozi degani mana shunday lashkarboshi ma'nosida emas, jangchi ma'nosida podshoh bo'lish kerak. Chunki mana shunday jangchi ruhiyatidagi inson adolatsizlikka, zulmga qarshi chiqa oladi. Va mana shunday inson tizimning elementiga aylanib qolmaydi. Eslasak bir Nusrivon Odilning gapini, qanday holat bo'ldiki, mening darvozalarim, saroyimning darvozasi zolimlarga ochiq, mazlumlarga yopiq. Mana bu tizimga aylanib qolgan zulm edi. Mana shu tizimga aylanib qolgan zulmdan tashqariga chiqish uchun Nizomul Mulk sanab o'tgan sifatlarga ega bo'lish kerak. Bu ideal podshoh Nizomul Mulkning fikrida. Matn davom etamiz. Eng yaxshi hayot odil podshohi bo'lgan zamonda kechadi. Zo'r, juda kuchli gap. Eng yaxshi hayot odil podshohi bo'lgan zamonda kechadi. Hadisda shunday keltirilganki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar: adolat dinning izzati, sulton quvvati, rayyat totuvligi, hamma yaxshiliklarga tarozidir. Bu juda ham kuchli gap, juda ham kuchli gap. Dinning izzati nima? Ulug' dinni ulug' qiladigan narsa nima? Bu adolat. Nima uchun odamlar u yoki bu dindan chiqib ketadi? Agarki ular dindan, ya'ni dinning amalidan, bu yerda dinning o'zidan emas, balkim shu dindorlarning ishidan deylik, to'g'risini ochiqchasiga aytaylik, yoki dinning qanchalik shu hayotda to'g'ri rioya qilinganda adolatsizlik, odamlar o'rtasidagi adolatsizlik, ijtimoiy adolatsizlik yo'l qo'yiladigan bo'lsa, albatta adolatsizlik dindan emas, bu odamlardan. Lekin din nomidan adolatsizlik qilinadigan bo'lsa, odamlar bu bunaqa dindan bezishadi. Xalqlar to'dalashib dindan chiqishadi. Agarki adolatni ko'rishsa, to'dalashib bu dinga kirishadi. To'g'ri, dinga kirish va undan chiqish turli xil omillar sababli bo'ladi, turli xil. Lekin shu omillardan biri adolat masalasi. Adolat masalasi dinni ulug'lab turadigan narsa deyapti.
va sultonning quvvati ham bu adolat. Energiyani, quvvatni qayerdan olsin sulton deyilganda adolatdan olsin. U adolatdan olsin degan nima degani? Bo'layotgan ishlarda u adolat bilan bo'layaptimi yoki yo'qmi? Chiqarilayotgan qaror adolatga muvofiqmi yoki yo'qmi? Mana shu fikrni, mana shu nazar bilan harakat qilish bu adolatga e'tiborli bo'lish. Agar adolatga e'tiborli bo'lsa, sulton bundan quvvat topadi. Sulton ko'pchilik podshohlar nima qilishadi? Armiyasini, politsiyasini kuchaytiradi, devorlarini qalin qiladi. O'ziga odamlarni yaqinlashtirmaydi, faqat xos odamlar unga yaqin bo'ladi. Shu do'q-po'pisa qilib, ishqilib odamlarni qo'rqitmoqchi bo'ladi. Mana shu yo'l orqali u go'yoki bir quvvat topayotgandek bo'ladi. Aslida bu narsa uni zaiflashtiradi. Odamlarning ko'ziga quvvatli bo'lib ko'rinadi, lekin bu narsa uni zaiflashtiradi. Va oxir oqibatda uni albatta holiga voy bo'ladi. Lekin podshoh yoki rahbar adolatga e'tiborli bo'lsa, u bundan faqat va faqat quvvat topadi. Adolat bu raiyat totuvligi. Adolat o'rnatilgan jamiyatda xalq totuv yashaydi. Albatta, odamlar o'rtasida bahslar, kelishmovchiliklar bo'ladi. Lekin mana shu bahslar, kelishmovchiliklar yaxshi hal qilinadigan, adolatga muvofiq qilinadigan qilinadigan bo'lsa, unda totuvlik bo'ladi xalq o'rtasida. Bu ham nihoyatda katta ne'mat. Hamma yaxshiliklarga tarozidir. Adolat hamma yaxshiliklarning tarozi. Qaysi yaxshilik afzal, qaysi biri yaxshilik emas, nima qora, nima oq degan narsalarning mezoni nima ekan? Adolat ekan. Mana shu hadisga muvofiq. Endi qanchalik bu hadis sahih bilmadim, lekin bu gaplarning tagida chuqur bir hikmat borligi shubhasiz. Ali yuqorida bir ibora zo'r yozilganida eng yaxshi hayot odil podshohi bo'lgan zamonda kechadi. Ya'ni agar podshoh odil bo'lmasa, zolim bo'lmasa, bo'lmaydiki, odamlar podshoh bunaqa rasvoyu o'zi yaxshi yashab yuribdi. Bunaqa bo'lmaydi. Agar podshoh rasvo bo'lsa, zolim bo'lsa, hammani hayotini zaharlaydi. Shu raiyatning, xalqning hayotini zaharlaydi. Odamlar vatanini tashlab ketishga majbur bo'ladi yoki chidab yashashga majbur bo'ladi. Hammani hayotini shuna qilib zaharlaydi. Yaxshi podshoh bo'lsa, odamlar mazza qilib yashaydi. Shuni aytib o'tdilar Nizomul Mulk. Yana bu yerda oyat keltirilgan va oyatning mazmuni shunday tarjima qilingan. Albatta, Alloh Qur'onni nozil qildi va unda mezon bor. Yana boshqa oyatda mezon bu adolatning ifodasi. Yana boshqa joyda qalbida adolat joy olgan, uyi dindorlari xudojo'ylar oromgohi bo'lgan podshoh eng hurmatli podshohdir. Shunday rivoyat bor, Fozil ibn Ayoz aytadi. Endi bu yerda ham tarjimada xato, chunki Fozil ibn Ayoz emas, Fuzayl ibn Iyoz mashhur zohid, mutafakkir, mufassir odamlardan o'tgan. Shu hayron bo'ldim, Fozil ibn Ayozmikan yoki Fuzayl ibn Iyozmikan deb. Ruscha tarjimaga qaraganimda ham o'tdi Fuzayl ibn Iyoz deb kelgan. Mana shu to'g'ri bo'lsa kerak. Va bu odam shunday bir hikmatli gap aytgan ekan: agarda mening duoyim mustajob bo'lsa edi, faqat odil sulton bo'lishini tilab duo qilardim. Chunki uning adli bandalarning silohi, ya'ni ularning islohi, yaxshiligi va jahonning obodonchiligidir. Ya'ni mamlakatda, yurtda odamlarning yaxshi bo'lishi, solih bo'lishiga jiddiy omil va shuningdek shu butun olamda, jahonda obod bo'lishiga jiddiy omil bu nima ekan? Odil podshoh bo'lishi ekan. Yoki agar biz hozirgi tilda gapiradigan bo'lsak,
odil davlat bo'lishi, davlatning odil bo'lishi, odamlarning yaxshi bo'lishiga sabab va obodi jahonda obod bo'lishiga sabab ekan. Agarki bitta shu ijobat bo'ladigan duoim bo'lsa, men shu narsani so'ragan bo'lardim degan ekanlar. Bitta duo bilan, nima uchun bitta duo? Chunki bitta mana shu duo bilan ko'plab ezguliklarga, yaxshiliklarga erishish mumkin. Matnning davomi. Hadisda shunday deyiladi. Bu Fuzal ibn Yozning gapi ekan. Hadisda shunday deyiladi. Adolat bilan kishilar arzini eshitadigan podshohlarni Alloh taolo azza va jalla qiyomat kuni marvaridli minbarga ko'tarib qo'yadi. Podshohlar hamisha xalq adli va maslahati uchun saqlanuvchi, xudojo'y va g'arazi bo'lmagan kishilarga amal berganlar, toki ular zarur vaqtda to'g'ri ish olib borsinlar. Ya'ni vazifani to'g'ri odamlarga berish masalasi. Bag'dodda Amir al-Mu'minin Mu'tasim shunday ish olib borardi. Bani Abbos xalifalaridan Mu'tazimdan boshqa siyosati zo'r va adolatli xalifa o'tmagan. Uning turklardan shunchalik ko'p qullari bor ediki, hech kimda bunchalik bo'lmagan. Aytishlaricha, turk yigitlaridan 70 minglik qo'shinni bo'lgan va ko'p qullari ni ozod qilib amirlik martabasiga ko'targan ekan. U hamisha biror bir toifa turklaridan yaxshiroq xizmat qilmaydi deguchi edi. Ya'ni aytilmoqchiki, Bani Abbos xalifalaridan bo'lmuş Mu'tasim billah to'liq ism. Bu kishi kim kelib chiqishi kimligiga qaramasdan, u turkmi? Shu arab diyorlarida kelib qolgan turklarmi, turkiylarmi? Bu yerda turkiylar nazarda tutilyapti. Ular hattoki qul bo'lib kelishgan bo'lsa, agar ular u yoki bu mansabga, lavozimga, ishga loyiq bo'lishsa, kelib chiqishiga qaramasdan shu mansabini beravergan, vazifani beravergan va aytgan ekanki, mana shu turkiylardan yaxshiroq xizmat hech bir toifa turkiylardan mana shunday xizmat qilmaydi degan ekan. Va shu bahonada mamluklar tarixini ham bilamiz. Ko'p turkiy odamlar keyinchalik xalifalik davlatlarida katta-katta lavozimlarga chiqishgan. Shunga ishora va shuningdek bu keyingi hikoyada bo'ladigan bir voqeaga ham ishora bu va unda albatta hamma turkiylar ham bir yaxshi amir bo'lmaganligiga bir misol bo'ladi. Bu hikoya ancha uzun, lekin va bu hikoyaning ichida ikkita hikoya bor, yana bir boshqa bir hikoya bor. Juda bir maroqli, mazza qilib o'qidim o'zim. Juda ham qiziqib o'qidim, menga yoqdi. Uni endi keyingi podkastda o'qib tahlil qilamiz. Bu yerda tarixga oid qiziq-qiziq faktlar ham ko'rish mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.